Assalomu alaykum azizlar. Yaqinlashib kelayotgan yangi o'quv yilimiz borasidagi yangiliklarimizni sizlar bilan ulashishdan yana bir bor mamnunmiz. Bu galgi yangiligimiz va albatta oldin va'da qilganimizga o'xshagan Target xalqaro maktabida 3-chi yo'nalish, ya'ni moliya yo'nalishini olib kirishimiz xususida bo'ladi. Va bu borada Toshkent shahrida joylashgan FBA akademiyasi bilan o'zaro hamkorlikka erishildi. Va bugun siz azizlar bilan bo'ladigan suhbatimizda aynan FBA akademiyasining asoschisi Firdavs aka Muhammadqulovni taklif qilganmiz. Firdavs aka, assalomu alaykum. Xush kelibsiz yana bir bor. Biz sizni Target xususiy maktabida ko'rib turganimizdan yana bir bor xursandmiz. Marhamat qilib, ozgina o'zingizni tanishtirib o'tib, keyin FBA akademiyasi haqida ma'lumot berib o'tsangizda, keyin xudo xolasa ushbu hamkorligimiz to'g'risida batafsil to'xtalib o'tsak. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Rashid aka, avvalambor taklif qilganingiz uchun rahmat. O'zim haqimda ma'lumot beradigan bo'lsam, 2020 yilda Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetini tamomlaganman va 2021 yilda ACCA xalqaro sertifikatini 13 darajasini tamomlab, ACCA FLA darajasiga ega bo'lganman va hozirgi vaqtda Murad Buildings Developers kompaniyasida finansiy menejer lavozimda ishlayman. FBA Academy haqida qisqacha ma'lumot berib o'tadigan bo'lsam, FBA Academy 2021 yilda asos solindi. Hozirgacha qisqa muddat o'tganiga qaramasdan, bizning o'quv dargohimizda 500 dan ortiq turli sohadagi o'qiydigan va ishlaydigan tinglovchilar xalqaro darajadagi sertifikatlarga ega bo'lishdi. Bular qatorida bank xodimlari, davlat va byudjet tashkiloti xodimlari, xususiy sektorda ishlaydigan xodimlar va turli universitetda o'qiydigan talabalar va abituriyentlar xalqaro darajadagi sertifikatlarga ega bo'lishdi. Qisqacha qilib, masalan, ACCA'ning o'ziga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, ya'ni bu nima? Nima uchun aynan biz Target xalqaro maktabiga aynan moliya yo'nalishimizda birinchi ishni ACCA xalqaro standartdagi sertifikat berish bilan boshladik. Xo'p, ACCA'ning o'ziga ta'rif berib o'tsak, ACCA kengaytmasi Association of Chartered Certified Accountants, ya'ni charter maqomiga ega bo'lgan buxgalterlar assotsiatsiyasi hisoblanadi. Firdavs aka, ya'ni bu ACCA sertifikatini qo'lga kiritgan, umuman shu sohada o'qigan o'quvchilar, talabalar yoki xodimlarga masalan qanday afzalliklari bor? Bu o'zi nima? Ya'ni ichiga kengroq kiradigan bo'lsak, ya'ni bunda nimalar o'rgatiladi? Nima uchun aynan ushbu sertifikatni olish hozirgi zamon yoshlarimiz uchun aynan kerak? Hop, ACCA 179 davlatda tan olinadigan xalqaro sertifikat hisoblanadi va bu ya'ni o'z nomidan charter maqomiga ega bo'lgan, charter degani Britaniya qirolichasini tasdiqdan o'tgan sertifikatlardan hisoblanadi. Bu sohani ACCA sertifikatiga ega bo'lgan insonlar moliya sohasidagi istalgan lavozimda ishlashlari mumkin va ACCA moliyaviy hisobotning va auditning xalqaro standartlari bo'yicha dunyodagi eng top sertifikatlardan hisoblanadi. Ushbu sertifikatga ega bo'lgan insonlar o'z karyerasini ikki turda qurishi mumkin. Ya'ni birinchisi, agar o'zini karyerasini O'zbekistonda qurmoqchi bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston 2021 yildan audit va moliyaviy hisobotni xalqaro standartlarga o'tdi va O'zbekistonga bu sohadagi kadrlar juda ham kerak. Va bu moliyaviy hisobot va auditni xalqaro standartlari bo'yicha o'qitadigan eng top darajadagi sertifikat ACCA hisoblanadi. Va demak, O'zbekistonda eng top darajadagi ish o'rinlariga ega bo'lishlari mumkin. Va ikkinchi karyeramizda stupenkasida o'zini karyerasini chet elda qurmoqchi bo'lgan insonlar. Bu aytib o'tdik, ya'ni ACCA 179 davlatda tan olinadi va undan tashqari ACCA member, ya'ni ACCA'ni 13 ta sertifikatni qo'lga kiritgan va 3 yillik tajribaga ega bo'lgan inson Kanada, Singapur, Birlashgan Arab Amirliklari, Malayziya va Avstraliyaning CPA darajasiga tenglashtirilgan, ya'ni bu bizdagi buxgalterlik sertifikatiga mos keladi. Ya'ni mana shu davlatlarda u inson to'g'ridan-to'g'ri uni ACCA membershipi to'g'ridan-to'g'ri kotirovka qilinadi shu davlatlarda. To'g'ridan-to'g'ri ushbu sanab o'tilgan davlatlarda borib o'z faoliyatini davom ettirsa bo'ladi. Ya'ni o'sha bank sohasida bo'ladimi yoki audit sohasida bo'ladimi? Ya'ni faoliyatini davom ettirsa bo'ladi. Va hozirgi sanab o'tilgan davlatlarda o'sha inson o'zini bank sohasida bo'ladimi yoki boshqa audit sohasida bo'ladimi o'z karyerasini davom ettirishi mumkin. Ya'ni o'z-o'zidan bu o'rinda savol tug'iladi. Biz aynan xususiy maktabmiz, ya'ni O'zbekistonda faoliyat olib borayotgan xususiy maktab bo'lib, biz nima uchun aynan bu sohani, ya'ni bu sertifikatni
hali maktab o'quvchilarimizga berishni lozim deb topdik. Bu borada mesela to'xtalib o'tsak, qandaydir bir qiyinchiliklar, to'siqlar bo'lishi mumkinmi yoki bo'lmasam, nima deydi, qandaydir bir yordami tegishi mumkin ushbu sertifikatni qo'lga kiritgan o'quvchilarni. Aytaylik, chet elning yoki O'zbekistonning nufuzli universitetlariga o'qishga kirishida, o'qishni davom ettirib ketishida yoki bo'lmasam ham ishlab ham o'qiydigan talabalarimiz bor. Ya'ni o'shalarda ham qandaydir bir ma'noda yordam bera oladi. Xo'p, ACCA darajasi o'zi bu mutaxassislik. Ya'ni bu universitetning darajasiga tenglashtirilgan sertifikat. ACCA darajasini olgan odam moliya sohasida yoki moliya hisobot sohasidagi mutaxassis darajasiga yetishadi, xalqaro darajadagi. Ya'ni universitetni hali tamomlamay turib, bu mutaxassis darajasiga yetishadi. Na, shunaqa. Ya'ni maktabda birdaniga o'qib turib, o'z vaqtida ACCA'ni tugatadigan bo'lsa, bir vaqt o'zida universitetga hali kirmay turib, bu moliya sohasidagi mutaxassisga aylanadi. ACCA kengaytmasi Association of Chartered Certified Accountants, ya'ni charter maqomiga ega bo'lgan sertifikatlangan buxgalterlar assotsiatsiyasi. Xo'p, bu sertifikatni umumiy hisobda 179 ta oldi tan olinadi va umumiy hisobda 13 ta darajasi bor. 9 ta darajasi tugatgan odam bakalavr darajasiga tenglashtiriladi va 13 ta darajasini tugatgan odam magistr darajasiga tenglashtiriladi. Va ACCA'ning o'zining darajalari bor, ya'ni ACCA'ning 13 ta darajasini tugatgan odam va 3 yillik tajribaga ega bo'lgan odam ACCA member deyiladi. ACCA memberlari esa Kanada, Avstraliya, Birlashgan Arab Amirliklari, Singapur va Malayziyani CPA darajasiga tenglashtiriladi. Ya'ni Certified Public Accountant va mana shu davlatlarga borib to'g'ridan-to'g'ri ya'ni sertifikatlangan buxgalter sifatida o'zining karyerasini davom ettirsa bo'ladi. ACCA'ni qaysi sohalarda ishlatish mumkin? Moliya sohasi istalgan yo'nalishda ishlatsa bo'ladi. Masalan, finansiv analitik, risk manager, buxgalter, auditor, finansiv manager va mana shunga o'xshagan sohalarda ACCA sertifikatiga ega bo'lgan insonlar butun jahon miqyosidagi kompaniyalarda, shu jumladan O'zbekistondagi istalgan kompaniyada moliya sohasida ishlatsa bo'ladi. Bularda qatoriga butun jahon bo'yicha JP Morgan, Coca-Cola, Barclays kompaniyalarini misol keltirsak va eng katta ACCA'ni ish beruvchi kompaniyalari bu Big Four audit companies hisoblanadi, ya'ni Deloitte, PwC, Ernst & Young va KPMG. Katta to'rtlik anaqalari, tashkilotlari. Audit tashkilotlari ham. Bu bizda hamma to'rttasi O'zbekistonda ham bor va o'sha ACCA'ni 9 yoki 13 darajasini olgandan keyin shu audit tashkilotlariga ishga kirishga imkoniyatga ega bo'ladi. Firdavs aka, boya aytib o'tdingiz, ACCA'ni 9 ta paperni topshirgan mutaxassis, ya'ni bakalavr darajasiga tenglashtiriladi dedingiz. Ya'ni buni qanday tushunsak bo'ladi? Xo'p, ACCA'ni 9 ta darajasi topshirgan odam Oxford Brookes'ni bakalavr diplomiga apply qilsa bo'ladi. Topshirsa bo'ladi. Bunda Oxford Brookes'ni o'sha nima bakalavr darajasiga submit qiladi va uni research and analysis project bo'lgan, ya'ni bizda tilimizdagi diplom ishiga o'xshash narsa, diplom ishini yozib turib, o'shandan o'tadigan bo'lsa, Oxford Brookes'ni bakalavr darajasiga erishsa bo'ladi. Bakalavr diplomini qo'lga kiritadi. Xo'p, ACCA'ni 13 darajasini olgandan keyin University of London'ni magistr darajasiga ega bo'lish mumkin. Bunda ham xuddi shunday yarim, ya'ni ikkita modul o'qiladi. Xolsa 1 yilda o'qiladi, xolsa yarim yilda o'qiydi. Va undan keyin bunda ham xuddi shunday diplom ishini yozib, University of London'dan magistr darajasini qo'lga kiritish mumkin. University of London endi bu universitetda как сеть hisoblanadi. Ya'ni har xil universitetlardan har xil yo'nalishlarda olib o'qitadi. Ya'ni aynan ACCA'ni 13 darajasini tugatgan odam UCL'ni accountancy yo'nalishi bo'yicha magistrini o'qiydigan bo'lar. UCL esa dunyodagi 8-chi o'rinda turadigan universitet reytingda. Dunyodagi top universitetlarning 8-chi o'rinda turuvchi UCL universiteti diplomini qo'lga kiritadi. Shunaqa, University College London'ni magistr diplomini qo'lga kiritadi. ACCA'ni 13 darajasini o'tgandan keyin. Ya'ni bunda yosh borasida biror bir cheklovlar bormi? Yosh borasida cheklov yo'q. Istalgan odam ACCA'ga student sifatida kirsa bo'ladi. Va 19 yoshli bolalar ham ACCA'ning 9 darajasini tugatishgan va maktab yoshidagi bolalar уже o'tgan yil tajribada bo'lganda 10-chi sinf bola уже ACCA'ning ikkita paperni qo'lga kiritgan, FKF darajasini olib bo'lganda. Ya'ni jahon miqyosida 17 yoshlik eng yosh tugatgan, 13 ta sertifikatni tugatgan odamlar bor. Ya'ni 17 yoshli bolani bizni til bilan aytganda magistr diplomi bor.
Olishki imkoniyati bor. Olishki imkoniyati bor. Va shu o'rinda albatta savol tug'ilishi tabiiy. Biz target xalqaro maktabi, ya'ni bizning o'quvchilarimiz hali maktabdaligidanoq nima uchun aynan ushbu xalqaro standartdagi sertifikatni olib kiryapmiz, ya'ni joriy qilyapmiz o'quvchilarimiz darsligiga. Birinchi sababi bu o'sha barchalaringizga ma'lum, bizda ingliz tili va matematika fanlari chuqurlashtirilgan tartibda o'tiladi. Va bunda biz o'zimizning o'quvchilarimizning salohiyatini aynan ACCA xalqaro standartiga mos o'sha darslarda qatnasha olishi va shu materiallarni boshqacha qilib aytganda o'zlashtirib keta olishini guvohi bo'lganimizdan keyin buni joriy qilishni ma'qul deb topdik. Buni ikkinchi sababi boya aytib o'tilganiga o'xshagan, ya'ni bizning o'quvchilarimiz o'sha yuqori sinflarda aynan ACCA kurslarini tamomlab, o'zlari tanlagan o'sha 3ta bo'ladimi, 5ta bo'ladimi, 9ta bo'ladimi, nechta bo'lsa ham paperlarni qo'lga kiritishsa, maktabni tugatganligidan keyin, masalan, o'qishini universitetda davom ettirayotgan paytidanoq bular xalqaro darajadagi o'sha buxgalterlar sifatida tan olinadi va o'zini masalan o'qishdan tashqari ishini ham davom ettirishiga bir imkoniyat bo'ladi. Va qolaversa, bizning o'quvchilarimiz ko'pchiligingizga ma'lum, aynan Amerika va Yevropaning nufuzli universitetlarida grant yutib olishlari bilan mashhur. Va bu biz o'yladikki, o'z o'rinda IELTS, SAT kabi sertifikatlar yonida biz ACCA sertifikatini ham o'quvchilarimizga beradigan bo'lsak, bu nur ustiga alo nur bo'ladi va bizning, ya'ni O'zbekistondan yetishib chiqayotgan abituriyentlar, ya'ni talabalar, yoshlarning nufuzini jahon universitetlarining oldida nufuzini yana ham oshiradi. Chunki bizning qadriyatimizda va motomizda bu narsa takror va takror aytib o'tilgan. Ya'ni bizning asosiy maqsadimiz xalqimizga, yoshlarimizga sifatli bilim berib, ularning qadrini oshirish. Va o'z o'rinda mana o'zimga ham shu narsa qiziq bo'ldi. Masalan, biz IT sohasini o'rgatamiz o'quvchilarimizga deganimizda, uni masalan, uni ichi bo'linib ketadi. Masalan, IT sohasi bitta emasdi. Masalan, grafik dizayn bo'ladimi, veb-sayt dasturlash bo'ladimi, yoki 3D modellashtirish bo'ladimi? Shunga o'xshagan, ya'ni o'zining ichida yo'nalishlari bor IT sohasini ham. Demoqchi bo'lganim, ACCA ning ham xuddi shunga o'xshagan masalan yo'nalishlari bormi? Agar bo'lsa, qaysilar? Xo'p, ACCA da o'tiladigan fanlarda ma'lumot bersam, ACCA da o'tiladigan birinchi 9 ta fanlarda ichida upravlenческий учёт bor va finansiy учёт bor. Ya'ni buxgalter yoki bo'lmasam finansist bo'lib ishlaydigan odam uchun bu eng kerak bo'lgan asosiy fanlar. Undan keyin mutaxassisligiga qarab turib o'zi qaysi fanni chuqurlashtirib o'rganishni tanlaydi. Misol uchun boy aytganimizda Big Four audit kompaniyalarida ishlaydigan bo'lsa, u odamga finans va отчётность va audit fanlari juda ham kerak bo'ladi. Va bu narsa Exchange'da bor. Yoki bo'lmasam boshqa kompaniyalarda finansiy menejer, finansiy analitik bo'lib ishlaydigan bo'lsa, bu upravlenie effektivnosti biznesa degan fani bor va yana finansiy management bor. Mana shu narsalarni o'rganish mumkin. Va bundan tashqari kompaniyalarda finansiy chaqiruv bo'yicha yoki buxgalter bo'yicha ishlaydigan bo'lib ishlaydigan bo'lsa, ya'ni nalogni ham yaxshi tushunish kerak. Soliq tizimi. Soliq tizimini. Va bu yoqda ham ACCA ham o'sha soliq bo'yicha o'tiladigan fani bor o'zini. Va undan tashqari korporativ huquq ham o'tiladi. Ya'ni butun boshli biznesni moliyaviy tizimida eng pastki zvenodan eng yuqori zvenogacha bo'lgan istalgan lavozimda ishlash imkoniyati bo'ladi u kishini. Va shu o'rinda o'ylaymanki, bizni kuzatib turgan ota-onalarimizga ham bu savol qiziq bo'lsa kerak. Ya'ni maktab o'quvchiligi paytidanoq, ya'ni bizni xususiy maktabda o'qiyotgan o'quvchilik paytidanoq, xoh u yuqori sinf o'quvchisi bo'lsin, bunaqa mutaxassislik fanlarini o'qish unga qiyinlik qilmaydimi? Xo'p, yaxshi savol. Demak, ACCA'ni o'rganishdagi eng asosiy ikkita talab bor. Birinchisi ingliz tilini yaxshi darajada bilish kerak. IELTS solishsak taxminan 6-6.5 darajasi. Va matematikasi yaxshi darajada bo'lish kerak. Taxminan 9-sinf, 8-9 sinfgacha yaxshi darajada bilish kerak. Yaxshi o'zlashtirgan bo'lish kerak. Agar shu talablarga javob beradigan bo'lsa, bu odam ACCA'ni olib keta oladi. ACCA'ni birinchi 3ta yo'nalishi applied knowledge deyiladi, ya'ni prikladniy znaniya. O'sha bazaviy uravindagi bolalar uchun va matematika bilan ingliz tilini bilgan, istalgan odam buni yaxshi olib keta oladi. Va qolgan keyingi bo'ladigan o'tiladigan fanlarga mana shu
o'tilgan fanlar asnova bo'ladi. Ya'ni fundament sifatida bu joriy qilingan. O'sha bu 3 ta darajasi. Bu birinchi 3 ta fan bazaviy uravni hisoblanadi. Akinglar esa applied skills, ya'ni prikladniy navik hisoblanadi. Ya'ni bu ko'proq o'sha praktikada ko'proq yordam beradigan qism hisoblanadi. Firdavs aka, o'sha bizdagi ma'lumotga ko'ra, ya'ni boshda o'sha kelishganimiz bo'yicha, ya'ni SSA darslarini rus va ingliz tillarida ham o'tish imkoniyatimiz mavjud. Shu haqda ham ozgina to'xtalib o'tsak, sen ingliz tili va rus tilida o'qishing mumkin. Ingliz tilida o'qish uchun talab hech qanaqa talab yo'q. Istalgan odam ingliz tilida o'qishi mumkin. Xohi talaba bo'lsin, maktab o'quvchisi, abituriyent farqi yo'q. Rus tilida o'qish uchun esa oliygohda 3-chi kurs yoki undan yuqori talaba yoki bo'lsam universitetni bitirgan oliy ma'lumotli inson bo'lishi kerak. Ushbu yangi o'quv yilimizda endilikda biz 2 ta emas, balki 3 ta yo'nalish bilan sizlarni kutib olishga tayyormiz. Ya'ni biznes, IT va moliya yo'nalishlarida endilikda sizning farzandlaringiz Target xalqaro maktabida FBA akademiyasi bilan o'zaro hamkorlikda yo'lga qo'yilgan ACCA darslarida ham ishtirok etishlari va xalqaro darajadagi sertifikatni qo'lga kiritishlari mumkin. Qolaversa, ushbu bizning moliya yo'nalishimiz haqida va umuman qilib aytganda Target xususiy maktabining yangi o'quv yilidagi qabul jarayonlari haqida batafsil ma'lumotni bizning call centerimizga bog'lanish orqali olishingiz mumkin va o'z o'rinda Firdavs aka sizga ham kattakon rahmat. Xush kelibsiz aka. Xudo xolisa keyingi sonlarimizda ham, ya'ni ACCA'ni va qolaversa Target xususiy maktabimizning ushbu yangi joriy etilayotgan moliya loyihasini, ya'ni moliya yo'nalishini bafurchi yoritib boramiz. Rahmat.